Arzon narxga большемерка bo'lmagan qizlar, mana bu qaranglar, шикарный ligini, oyoqlaringlar ochiq turadi, ko'krak qismlarida durlari bor. Bir kun Yandeksda ketyapsam, Yandekschi menga "Nima sotasiz?" deb so'rayaptilar-da. Mana shunaqa ayollarni shunaqa nozik nuqtasiga ishlov beradigan narsalar sotaman. Aynan ayollarni o'ziga qaramaydigan, o'zini yaxshi ko'rmaydigan xislatini yo'qotishga harakat qiladigan narsa sotaman dedim. Qizil kiyib olganimga mana qizilim uncha bilinmayapti, lekin judayam chiroyli. Qizlar, qaranglar, qanaqa mana bu ichlaringlar shunaqa chiroyli, шикарный ko'rinib turadi. Uzungina bu modelimiz, mana qizlar, uzungina, oyog'ini ikkita joyida mana вырез lari bor, mana ikkita вырез i bor, judayam нежный, oyoqlaringlar ko'rinib, shunaqa роскошный bo'lib turadi. И размер larini hozir ko'rsataman, qizlar, sizlarga. Mana 4XL, mana 4XL ko'rinyaptimi? Mana 4.